Assalomu alaykum. Musofir qalb loyihasi navbatdagi onlayn tabrik. Barchangizga xayrli kech tilagan holda kamina men Asadbek Ismoilov. Hurmatli kuzatuvchilarimiz, muxlis hamda muxlisalarimiz. Bugun Ulug'bek do'stimizning yaqin insonlari, chin do'stlari desak mubolag'a bo'lmaydi, albatta Shavkatjonning tavallud ayyomlari. Musofir qalb loyihasi ijodkorlari nomidan kamina Asadbek Ismoilov sizga oilaviy xotirjamlik, hayot yo'lida yuqori muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Do'stligingizga, oqibatlaringizga hech qachon ko'z tegmasin. Shavkatjon, sizni bu safarga, bu galga tug'ilgan kuningizda ham biz bilan va albatta chin do'stingiz bilan birgaligingizdan g'oyat xursandmiz. Yana bir bor chin qalbimizdan muborakbod etib qolamiz. Albatta, do'stingiz tomonidan chin do'st qo'shig'i albatta sizga, siz uchun kuylanadi. Olis hayot yo'llarida hamrohim. Yaxshi, yomon kunlarimga guvohim. Dardu alam sitamlardan panohim. Chin do'stimdan ayirmagin Alloh. Olis hayot yo'llarida hamrohim. Yaxshi, yomon kunlarimga guvohim. Dardu alam İstemlerden panahım, çin dostumdan ayırmayın Allah. Dostum kese kaşanadır külbem ham, dostum bolsa yirak yürer minden ham. Ayrı minye bolsun hammeden, çin dostumdan ayırmayın. Mart 2023 yil va albatta Shavkatjonni yana bir bor chin qalbimizdan muborakbod etamiz va bizda Ulug'bek tomonidan yuborilgan nomli SMS tabriklar bor va bularni o'qib eshittiramiz. Do'st deb ataganim, aytayotganim. Qalbdan qidirganim, izlab topganim. Qaytmagan endi hech kutayotganim. Tunlari ustiga ko'rpa yopganim. Quvonsam bahrimga bosgandim seni. Dard cheksang chin dildan quchgandim seni. Ortingdan so'zlashsa gar mardun Omar, u mening do'stim deb aytgandim seni. Eslagin o'sha xub baxtli onlarni, bir kosa ovqatni birga yegandik. Yil o'tib, oy o'tib, kun kelganda hatto bir ko'rpada uxlab qolgandik. Tinglardim dardingni tunlari o'zim. Sen ham eshitarding-ku so'zlagan so'zim. Hammada kamchilik bor-ku axir deb. Faqat yaxshiliging ko'rardi ko'zim. Almashib kiyardik-a bitta kiyimni. Kichkina ishni ham birga qilardik. Birgamiz deding-ku. Nega aldading? Kimni pul ko'r qildi? Menimi seni? Do'st deb ataganim, aytayotganim. Qalbdan izlaganim, izlab topganim. Qaytmagin endi hech kutayotganim. Tunlari ustiga ko'rpa yopganim. Do'stliklarga, oqibatlarga hech qachon ko'z tegmasin.